Assalomu alaykum, kanalimizning doimiy muxlislari. Asal haqida ma'lumot. Asal shudringli va gulli bo'lishi mumkin. Shudringli asal quyidagicha olinadi. Ya'ni asalarlar zarang, terak, yong'oq, eman, qayin daraxtlari va boshqa o'simliklar bargidagi shudringni hamda ba'zi bir hasharotlardan ajralib chiqqan shiralarni yig'ib olishadi. Ushbu asal turi to'q tusli bo'lib, hidi o'tkir bo'lmaydi. U gulli asalga nisbatan ko'proq miqdorda mineral moddalarni o'z ichiga oladi. Shudringli asal asosan oziq-ovqat sanoatida ishlatiladi. Shudringli asalning ba'zi bir navlari zaharli bo'lishi mumkin. Shu bilan birga shudringli asalning yana shunday navlari ham uchraydiki, ular bemaza bo'lib, og'izda uzoq muddat erimaydi. Asalning boshqa turi bu gul asalidir. Uni asalarilar o'simliklar gullarining nektaridan olishadi. Olingan asal o'simliklarning faqatgina birgina navidan yig'ilgan nektar hosilasi bo'lishi ham mumkin. Asalarilar o'simliklarning turli xil navlari gullaridan nektar to'plashadi. Shudringli va gul asallardan tashqari piyonista yoki zaharli asal ham uchraydi. Uni asalarilar archa gullilar oilasiga kiruvchi o'simliklardan nektar yig'ish davomida ishlab chiqishadi. Piyonista asalni qabul qilganda zaharlanishning barcha alomatlari, bosh aylanishi, ko'ngil aynishi, titrab qaqshash 48 soat davomida o'tib ketadi. Davolanishni oshqozonni yuvish va surgi dori ichish bilan jadallashtirish mumkin. Yana yaqinlaringiz va shifokoringiz bilan maslahatlashing. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va kommentariya qoldiring.